Mana присед tayyorlanish jarayonlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Сварка lari qanday qilinyapti mana. O'rtoqlar, сварка ni chog'iga e'tibor qilamiz o'rtoqlar mana. Qantashkada juda chiroyli qilib taxlangan. Hozir bu yerda 3 ta присед, запаска присед yasalyapti. Bir moslik, ikki moslik. Qantashka сварка da ishlanadi bizda. Сварка larga e'tibor qilasizlar mana. Чётко qilinganlar. Mana labolarga tent ham qilib beryapmiz. Bemalol labolarga tent, changamlarga tent bo'lsa murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana bu yerda ikki moslik присед imiz Qarshi tumaniga заказ qilingan ekan, Qarshi tumaniga qilinyapti. Mana bu 2,5 ga 1,5. Bu Surxondaryo viloyati qaysi tumaniga bu? Surxondaryoga qaysidir tumaniga. Hozir bular olib ketyaptilar. Xudo xolasa kimga bir moslik, ikki moslik присед lar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana bu yerda tayyor присед larimiz ham bor. Присед larimizni размер ini bilan narxlarini tanishtirib o'tadigan bo'lsak, присед larimiz 8 milliondan, bir mosliklarimiz 8 milliondan boshlanadi, 11,5 milliongacha. Ikki mosliklarimiz 12,5 milliondan 15-16 milliongacha bo'ladi. Keyin размер iga qarab narxlari chiqadi, tepasiga решётка si boru yo'g'iga qarab narxlari o'zgaradi. Тент i 1 million bo'ladi masalan o'rtacha размер imizning. Keyin maydaroqlarniki sal arzonroq bo'lishi mumkin. Ish qilib har xil tayyor присед larimiz bor. Murojaat uchun mana telefonlarimiz. 99 577 46 46 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Manzilga keladigan bo'lsak, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri mashina bozoriga yetmasi, Yerqo'rg'ondan kelishda mashina bozoriga yetmasi 8 etajli дом ni ro'parasida 300-400 metr qolganda, mashina bozoriga 300-400 metr qolganda Yerqo'rg'ondan kelishda o'ng tomonda 8 etajli дом ni ro'parasida mana Avto Suhrob servisga kelasizlar. Har xil bir moslik, ikki moslik tayyor присед larimiz bor. Заказ asosida ham tayyorlab beraveramiz. Layklarni bosib obuna bo'lib присед oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Bizning kanalimizga obuna bo'lib 4 ta o'rtog'ingizga, 5 ta o'rtog'ingizga jo'natib qo'ygan bo'lsangiz, obuna bo'lib kuzatib kelayotgan bo'lsangiz, alohida bonuslarimiz bor. Hozir фаркоп larni, elektromontajlarni bonus qilib beryapmiz o'rtoqlar. Agar men qachondan beri kuzatib kelaman deb turib kelib savdoni qilganingizdan keyin ish qilib chiroyli bonuslar qilib beramiz. Undan tashqari yana фаркоп lardan, elektromontajlardan boshqa yana chiroyli bonuslar qilib beramiz. Shu присед oluvchilarga jo'natib qo'yamiz o'rtoqlar. Layklarni bosib obuna bo'lib kuzataveramiz.